Assalomu alaykum, do'stlarim, qadrdonlarim, aziz подписчик larim. Так, bugun Xpari kontoradamiz, 6 million 200 depozit bilan o'yinlarimizni Kristalda o'ynaymiz. Bitta o'yinni o'zida hech qayoqqa chiqmaymiz. Mana shu Kristalni o'zida ko'tarishga harakat qilamiz, o'rtoqlar. O'rtoqlar, har doimgidek 5x, 4x ga harakat qilamiz yoki 6x ga o'xshab bersa, bitta like, kanalga подписаться qilishni va Telegram kanalimizga ham o'tib подписаться qilib qo'yishni unutmaysiz degan umidda o'yinlarimizni boshlaymiz. 1.5 возврат и 0.5 bor. Так. Yaxshi. Во. Ну, deyarli 3x ga yetib oldik. Ну, pulda katta o'zgarish yo'q. Mana shu 0.3 ni вообще olib tashlasa ham bo'lardi. Buni ham yutuq berdi degan hisobda bir nimadir qilib beradi. 800 ming qildik. Voy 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 3x. Voy, bir amalladi. Voy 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 4x bor. Voy, yana bitta 3x. Молодчина. 9 million. Нормально. 200 ga tushib olamiz yana. Oh, oy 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 5x bo'lib ketdi-yu mana shu joyda. Mayli. Barakasini bersin, nasib qilgani bo'ladi. Bitta yana bitta 5 6x 7 8x ga yaqinlashdi почти. Voy jallab. Mayli. O'rtoqlar, siqilmaymiz, nasib qilgani bo'ladi. А так bugun qanaqadir Xpari kontorada именно Kristal zo'r beryapti. Menimcha, biz o'yinlarimiz davomida aytib o'tib ketamiz-ku, kontorani o'sha almashtirib turinglar, bitta kontorada har kuni o'ynamanglar deb. Mana shu bitta kontorada o'ynagan payti, menimcha, bitta лайфхак sifatida aytib o'tib ketaman, o'sha anchadan beri o'ynamayotgan o'yiningizni ham zo'r berib yuboradi. Kontora o'sha har kuni bitta kontoraga kirsangiz ham boshqa o'yinda o'ynasangiz zo'r berib yuboradi. Mana ko'rayotganlaringlar, уже Kristal нормальный beryapti. Ketma-ket xlar tashlab berdi. Просто men stavkani o'zgartirishda ozgina adashib qoldim. Har doimgi odatga ko'ra o'sha o'yinni kuzatish odati bor menda. Например, o'sha kuzataman deb hozir boshida bunaqa berib yuborishini uncha payqamay qoldim. Mayli, дальше o'yinni kuzatamiz. Yaxshi, 2x bor. 1 million 600. Oh. Mana shu yashilni o'rnida ham bo'lganda edi, Kristal zo'r bo'lar edi. Yaxshi, 2x bor, 3 million 200 dan ber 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 ber. Oh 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 oh. Сразу 200 ga tushamiz. 11 million zo'r, o'rtoqlar. Удар. Удар. 3 million 200 o'sha stavka yuqorida o'ynasang, o'sha boyaginday 3x dan ikkita tashlab berib yuborsa ham, bitta tashlab berib yuborsa ham, bitta 3x bersa ham juda katta ta'sir qilib ketadi o'yinga. Но, а так risk juda katta bo'ladi и yutqazish ehtimoli katta bo'lib ketadi. 0.9. Opa, 5x. 5x 200 mingdan boya 3 million 600 3 million 200 dan bermaysanmi? Qani 5x dan keyin nimadir berib qolar, ozgina oshirib qo'yamiz. Yana bitta oshiramiz. 800 2x va 1.5 bor. 2. Давай, нормальный, достойный. O, 6x. Mana, mana. 6x bor. Молодец. Молодец, мой отец deyishadi-yu. Короче, 14 million bo'ldi pulimiz, o'rtoqlar. Qisqa muddatlarda 14 million bo'lyapti. 4 daqiqada. Pulimiz 2x dan oshib ketdi hozirda. Давай, давай. 2x. 2x. А так 100 mingdan давай давай qilmasak ham bo'ladi. Yana 2x dan sal oshiqroq summa bor. Davom etamiz. Qani ketdik 400. 400dan nimadir beradimi? Vop. Qizil tashlab ber. Yo'q, qizil yo'q. O'rtaga splashnoy qizil tashlab berganda вообще shokolad bo'lardi. Хотя возврат ber. Bor, возврат bor. Yashil urdi. Yashil. Summa kamayyapti. Yashil urdi yana. Молодец, 4x ketidan 1 5x bo'ldi. Opa, 0.3 ikkita 16 million 600. Yaxshi, tushib olamiz. Sekin 200 mingga, o'sha o'zimiz 200 mingga tushib olamiz. Хотя бы ikkita возврат ishladik. Hozir unchalik главный emas u, no, atak stavkani ko'taramiz mana 1 million 600, 3 million nima bo'lib ketdi? Summa mana shunaqa bo'lib ketsa, asab buziladi уже. Tak 400 qilamiz. Ketdik. Ye, nima bo'ldi? Chiqamiz. Boshqatdan kirib ko'ramiz. Cho'tta internet bilan muammo bo'ldi, nimadir bo'ldi mana shu joyda. Tak, yana chiqamiz. Kristal zo'r berayotgan payti, chiqamiz, hozir scratchga kirib ko'ramiz bitta. Scratch ham internet bilan nimadir bo'ldimi? Internet Bluetoothni o'chiramiz, internet yoqamiz. Tak yana bitta. Oppa, mana kirdi. Jalab qanaqadir muammo bo'ldi. Noqulayliklar uchun albatta uzr so'raymiz. Hozir internet muammosimi yoki kontoram internetni o'chirib yoqsak ishlab ketdi. Demak, kontora emas, internet muammosi bo'ldi shekilli. Hatta bunaqa vaqtda internet, по-моему, нормально ishlashi kerak edi. Bahonada bitta yaxshi narsa bo'lib o'tdi. Hozir e'tibor qilgan bo'lsanglar, o'sha sanasini so'raydigan obunachilarimiz bor. Kun qaysi kun, qaysi sanada chiqdi bu video deb so'raydiganlar bor. O'shalarning diqqatiga sana o'sha Wi-Fi'ni o'chirib yoqqan payti ko'rindi. Hammaga normalniy 800 mingdan normalniy berdi. Voy, 5x ham berib yubordi. Jalab 200 mingdan bitta 8x, bitta 5x, yana melochovka tuda suda, короче bir 17x mi bir balo bo'lib ketdi. Yo, 800 ming bekor tushibman stavkani. Mayli, nasibaga yarashasi bo'ladi. Fioleti qo'shmadi. 2x 3 4. Wow, wow. Молодец, 21 million udar. Bu nima bor bu yerda? Ja unaqa ko'p yutuqmas u, umumiy sabrat qilsa 3x dan oshadi. Yaxshi. O'rtoqlar, Xpari kontorada kristalga kirib o'ynab ko'ringlar, cho'tda normalni beryapti. Hammada shunaqami, yo'qmi? Bugun yo bugun sanani ko'rdinglar. Bugun nasib kechki o'sha YouTube kanalimizga joylashtiramiz videoni. Оп, mana bu 0,8, 8x bo'lmaydimi? Qani, yana bitta nol, фиолетовый qo'shib berdi, lekin tagida 2x bor. Qani, yo'q, bitta фиолетовый tashlab o'rtaga, yo'q. Qizilni qara, shuncha qizil bitta qo'shmadi-ya, shuncha qizil turuvdi bundan oldingisida. Ну-ка, ну-ка. Sizlarda ham shunaqami? 10 millionga chiqsam, 10 milliondan tushib ketsam, asabim ozgina buziladi. 20 millionga chiqsam, 20 milliondan tushib ketsam, asabim buziladi. Riskovать, o'rtoqlar, riskovать. Ko'ryapsizlar, 3 million 200 dan gazini bosyapmiz, 7 million 600 qoldi. Vazvrat bor hozir. 5x. Udar 5x, 5x bu yerda hozir 6x bor. 6x dan lishni 25 million. 25 million udar. Udar riskovать, arziydigan riskovать bo'ldi o'rtoqlar. 4x. Vay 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 vay, 3 million 200 bo'lib qolmaydimi shu yerda? Mayli. Что было, то было. Kontora ham ahmoq emas. Uncha-munchaga katta summalarda 8x nima bu, nima bu, 9, 9,5x bo'lib ketdi. 8x sof foydada. Yiban emas bu kontoralar ham, короче, нормальный summada paytingizda boya bitta 8x, keyin bitta yana 5x mi bir bolalar tushib berib yubordi-yu, o'shanaqa tushib bermaydi menimcha. Menda bo'lmagan unaqasi, to'g'risini aytsam, xuddi Scratchda o'ynaganimizda anu нормальный stavkani ko'tarasan, xlar bermaydi. Xuddi menga hech qachon 50x tushmagani kabi, o'sha hech 50x usholmadim o'sha Scratchda. Baribir ushlashga harakat qilaman, o'sha Scratchda bergan va'dam bor. Stavkani, stavka, например, 200 mingni 200 ming paytida 50x ushladimmi, o'sha stavka necha pul bo'lsa, o'shancha summadan 5 ta odamga tarqataman 50x ushlagan videoyimda. Buni shartlari bo'ladi albatta, 5 ta odam kimlarni tanlab olamiz, o'sha shartlarni o'sha 50x ushlagan bo'lib 5x bor 400 mingni 27 million. O'sha shartlarni o'sha videoda aytib o'tib ketamiz 50x ushlagan videomizda. Ilohim nasib qilsin, tilab turinglar o'rtoqlar, o'sha 500 ming 1 milliondan 50x ushlab olay. 5 ta odamga o'shanaqasiga 5 million tarqataveraman agar 5 million o'sha 1 milliondan ushlasam 50x. Agar 200 mingdan ushlasam 200 mingdan 5 ta kishiga, agar o'sha 100 mingdan bo'lsa 100 mingdan, 500 bo'lsa 500. Короче, stavka necha pul bo'lsa o'shancha puldan 5 ta odamga tarqataman 50x da. Пока hozircha ancha muncha Scratch o'ynab qo'ydim, lekin hech 50x ushlab ko'rmadim. Undan boshqalarni hammasini ushlab ko'rdim lekin. 400 dan ketyapti o'rtog'im, 400 dan qizil qo'shib ber endi, qizil. Endi qo'shib berasanmi? Fioletoviy. Yana bitta qizil qo'shdi, yashil tashlasa ham bo'lardi. 1 million 600. Vazvrat bor, хотя бы mayli, bunaqa katta summada opana, opana bor. 30 million tushib olamiz 200 ga. 0,5. Katta summa payti vazvrat bo'lsa ham inson voy jallab sukka 4 уже 5x bo'ldi bu. Sof foyda 4x bu yerda, короче. Katta summada vazvrat bo'lsa ham odam xursand bo'lib turadi, o'sha lij bu cho'kib ketib qolmay pastga, nizkiy summalarga degan xayol o'tadi. Qani, хотя бы 30 milliondan ozgina oshaylik. 30, 32, 33 bo'lsayam ozgina yaxshi bo'lardi. $2000 yechib olib turib, naqd buzmasdan $2000 yechib olib turib, men har doim ko'pincha o'shanga стремиться qilib o'ynashga harakat qilaman. Ja bo'lmasa $1500 summaga harakat qilaman. $2000 yechib olib, shu yerda o'sha 7-8 million yoki хотя бы 5 million depozit qoldirishga harakat qilib o'ynayman. Hozir bu yerda $2000 yechib olsangiz, уже o'rtoqlar mana 30 millionda уже где-то 4 million qanchayammi qoladi summa. Bu sal kamroq, хотя бы 32 million sal ko'tarish kerakda, короче, bu summadan. O'shanda kami 5 million, 6 million depozit qolsa, undan ko'p qolsa mayli, kam qolsa lekin bo'lmaydi. La, katta summadan o'ynayapmiz. Ber endi. Bля. 3 million 200 ga рисковать qilamiz. 2x bor. 3 million 200 0.3 ham normalniyda, бля. 1x tashlab berdi. 35 million mana o'rtoqlar yetadi, mana shu pul yetadi o'rtoqlar, shokolad. Идеальный summa bo'ldi. Men o'zim xohlagan summa bo'ldi o'rtoqlar. Barchaga omad tilaymiz. Kanalga подписаться va videoga bitta-bitta like bosib ketinglar o'rtoqlar. Mehnatimizni qo'llab-quvvatlanglar, qadrlanglar o'rtoqlar. Короче, kim like bosgan bo'lsa, xuddi o'sha insonlarga mana shunaqa yutuqlar nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar o'rtoqlar.